Faberlic приложения mizda мобильный versiyasida новинка lar, изменения lar kirgan, rosa полезный изменения lar. Misol uchun, siz agar новичок bo'ladigan bo'lsangiz, mana yerda "Новым покупателям" degan раздел i chiqadi. Mana shu yerda bossangiz, от и до hammasi turibdi. Возможности стартовой программа, misol uchun, hozirgi katalogda kirgani uchun mana birinchi шаг подарка lari. Undan tashqari, "Следующие шаги" deb ko'rsatib qo'yyapti. Qancha цена ga olsa bo'ladi, mana ikki xil цена da. Bu цена da, bu цена da ham olsa bo'ladi. Qancha summalik qilsa, qancha цена da olishi полный ko'rsatyapti. Undan tashqari, keyingi шаг подарка larni полный ko'rsatyapti. Ikkinchi шаг, uchinchi шаг, to'rt, beshinchi шаг deb, qizlar, ko'rsatyapti. Keyin beshinchi шаг da, qizlar, hozir ikki xil variantda olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, декоративный kosmetika oling, xohlasangiz, биодобавка. Омега bilan bizda nima, живица edi, hozir омега bilan sinkga o'zgartirdi kompaniya. Mana shu yerdan ko'rsangiz bo'ladi. Keyin mana yerda полный informatsiyalarni новичок lar полный изучать qilib, o'rganib olsangiz bo'ladi. Mana yerdan мобильный приложение ni скачать qilib olsangiz ham bo'lar ekan, qizlar. Hamma yo'qni от и до ko'rsatib qo'yibdi kompaniya.